Navruz. Bu sharq mamlakatlarida yangi yilning kirib kelishi. Ota bobolarimiz bu kunni, ya'ni 21-mart sanasini juda ulug'laganlar. O'sha kuni yerga baraka urug'i qadalib, yaxshi niyatlar qilingan. Hamma bu kunni intizorlik bilan kutgan. Opa-singillarimiz doshqozonlarda sumalak qaynatishgan. Bu ulug' kunda kam ta'minlangan oilalarga yordam berilgan. Xullas, yo'qsillar holidan xabar olinib, shifo istovchilarga duolar qilingan. Beruniy, Ibn Sino, Mir Alisher Navoiy, Amir Temur va Zahiriddin Muhammad Bobur singari ulug'larimizning asarlarida ham bu bayram ahamiyati haqida qimmatli ma'lumotlar yozib qoldirilgan. Mamlakatimiz mustaqillikka erishgach, Navruz yana o'zligiga qaytdi. Qo'shni mamlakatlarda o'tkazilayotgan Navruz bayrami shodiyonlarida bordi keldi qilina boshlandi. O'zbekiston delegatsiyasi kuni kecha Tojikistonda bo'lishdi. Assalomu alaykum, hurmatli aziz yurtdoshlar. Biz hozir Tojikiston Respublikasini O'zbekiston Respublikasi bilan bog'lab turuvchi chegara hududdamiz. Bu yerda mana shu karnay-surnay sadolarining yangrayotganligi, mana shu katta bir quvonch bilan odamlarning Tojikiston Respublikasiga intilayotganliklarida bitta maqsad bor. Bugun Tojikiston Respublikasida ham bizni sharq mamlakatlarida bo'lgani singari katta anjuman, katta bayram, Navruz shodiyonlari bo'lib o'tadi. Mana Uzun tumani, Denov tumani hamda Sarosiyo tumani hokimligi bu yerda istiqomat qilayotgan mana bir guruh yurtdoshlarimiz bugun Tojikiston Respublikasiga mana shu safar qilyaptilar. Albatta ikki xalq, ikki mamlakat, ikki shu davlatlar o'rtasidagi aloqalar bugungi kunda mana shu aholilar o'rtasidagi do'stlikni, aholilar o'rtasidagi o'sha inoqlikni ham ta'minlab beradi. Biz albatta bugun kun davomida sizlarga Tojikiston Respublikasida o'tkazilayotgan Navruz bayrami haqida hikoya qilib boramiz. Ayni bahor faslida bo'lgani uchun ham atrof yam-yashil va Navruz shukuhi sezilib turibdi. Mezbonlar bizni mamlakat poytaxti Dushanbe shahriga taklif qilishdi. Shahar chindan ham juda go'zal va juda ozoda. Kun davomida biz maxsus avtobuslar bilan Dushanbe shahrining diqqatga sazovor joylarini tomosha qildik. Uzun, Sarosiyo va Denov tumanidan borgan mehmonlarda ushbu shahar katta taassurot qoldirdi. Ko'hi Navruz majmuasi o'zining juda mahobati va sharq me'morchiligi uslublari asosida qurilganligi bilan diqqatimizni tortdi. Yana bir muhim jihati hamdo'stlik davlatlari rahbarlari va Shanxay hamkorlik tashkiloti sammiti ishtirokchilarining xuddi shu mahobatli saroyda turli darajada o'tkaziladigan uchrashuvlarga guvoh bo'layotganligi ham ko'pchilikka ma'lum. Aynan mana shu mohirlik bilan ishlangan ustunlar va zinalar ham qolaversa, o'rindiqlar ham zargar me'morlarning aqli zakovatining nechog'lik ulug'ligidan dalolat berib turibdi. Aytishlaricha, bu yerda o'zbekistonlik mohir usta va ustozodalar ham mehnat qilishgan ekan. Mana ortimizdagi ko'l ilgarigi mana shu Sovet davrida Komsomol ko'li deyilardi. Ana shu Komsomol ko'li bu mana shu biz turgan joy esa Ko'hi Navruz degan katta bir saroy, katta bir anjumanlar saroyi. Bu yerda masalan mana shu butun atrof, butun borliq ko'rinib turadi. Endi yana bitta tomoni qiziqarliki, bu bugun ob-havo ham qarashgan. Xuddi bir hali buyurtma ob-havo deydi-ku, ana shunday ob-havo bo'lgan, juda chiroyli, osmon ham mana musaffo turibdi. Bugun bayramning qanchalik bir chiroyli o'tkazish mumkin ekanligini va xalqning emin-erkin yurishini ta'minlab beradigan chiroyli bayram bo'lgan. Albatta bizni kuzatib borasiz. Biz bundan ham qiziqarliroq ko'rsatuvlarni, lavhalarni sizlarning e'tiboringizga havola etamiz. Anjumanlar saroyining yon atrofi chindan ham go'zal. Biz o'tirgan avtobus shahar bo'ylab ko'plab chiroyli manzillarga yo'l oldi. Bugun sharqda ro'zai Ramazon kunlari emasmi? Shu bois masjid va madrasalarga sayohat ham hammaga ma'qul keldi. Albatta musulmon olamda eng birinchi mana shu masjid va madrasalar ham muhim o'rin tutadi. O'rta Osiyodagina emas, balki Markaziy Osiyoda eng yirik
haligi masjidlardan biri hisoblangan bitta yirik masjidlarning biri mana shu Tojikiston Respublikasi poytaxti Dushanbe shahrida qad rostlagan. Bu masjid shunisi bilan ham ahamiyatliki, u bir vaqtning o'zida 150 ming kishini sig'dira oladi. Bayram namozi o'qilayotgan kunlari esa 190-200 ming kishiga ham yetar ekan. Qatar davlati tomonidan homiylik ko'magida qad rostlagan ushbu masjid yonida madrasa ham faoliyat ko'rsatmoqda. Biz shahar aylanib Mirzo Tursunzoda shahriga, Uzun tumani delegatsiyasi a'zolari Shahrinavga, Sarosiyoliklar esa Hisor tumaniga yo'l olishdi. Mana Mirzo Tursunzodaliklar Navro'z bayrami, milliy libosdagi Barno qizlarning turli chiqishlari va karnay surlay navolari-yu pishiriqlar hamda shirin taomlar ko'rgazmasi bizni quvontirdi. Denov tuman hokimi Ilhom Ibrohimovich bayramda hamma nomidan tabrik so'zi aytdi. Sho'x kuy-qo'shiqlar va raqslar guldastasi hammaga birdek ma'qul keldi. Mirzo Tursunzoda shahar raisi Parviz Akramning samimiy kalomi mamlakatimiz xalqlari o'rtasidagi do'stlik va bordi-keldi aloqalarini yanada mustahkamlaydi albatta. Qadriyatlar va an'analar, urf-odatlar hamda turli marosimlar va udumlarni ulug'lagan bayram barchani shod etdi desak mubolag'a bo'lmaydi. O'ylaymizki, ikki davlat, O'zbekiston va Tojikiston mamlakatlari o'rtasidagi abadiy do'stlik bundan buyon ham bardavom bo'lajak. Jo'raqul Tursunov, Islom Xudoyberdiyev, Tojikiston.